Assalomu alaykum, hurmatli UFC MMA sporti muxlislari, sizning qarshingizda MMA hayot kanali. Videoni boshlashdan oldin kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish va like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Pop MMA jangchimiz Odilxon noto'g'ri dori qabul qilgani uchun jangdan oldin sog'lig'i yomonlashganini aytib o'tdi. Videoni ko'ramiz. Bahona qidirish yo boshqa emas. Bu bir kun oldin vastanovleniye degan narsa bo'ladi-da, vazn o'lchashdan keyin bo'ladigan narsa. Ferlik degan dori bor. Men Lindafer degan dorini olishim kerak edi. Uni kuchlirog'i, qon ko'paytirish uchun deb o'rniga Ferlik degan dorini tavsiya qilishgandi. O'sha aptekadan vastanovleniyega olayotganimizda. 5 dan bitta korobkaning ichida 5 ta bo'ladi. 5 dan bir qismini 3 soat, 3,5 soat mobaynida jo'natish kerak ekan uni. Men esa 5 ta korobkani birdaniga jo'natib yuboribman. Biz qo'shiladigan narsalar. Tirik o'tirganingizga Xudoga shukr qiling. Endi men davomini ham aytayman. Mayli bu narsalar ham memlarga sabab bo'lib ketsin, mayli bu narsalar ham kulgi bo'lib ketsin. Ko'rsiz. 15 daqiqadan keyin boshlandi o'sha ukol olgandan keyin ikkita tizzani tegi qizib boshladi. Xuddi juda ham issiq suvga bosganda yomon holat bo'lganidagi boshladi qizib. Keyin bosh aylanib boshladi. Ovqatlanib o'tirgandik. Yonimizdagi bolalarga, yonimizdagi komandaga aytdim. Men o'zim nima his qilaman dedim. Mendan xabar olinglar chiqqandan keyin dedim. Chiqdim, shu qotdim, qo'llari ishib ketdi. Men bu qo'l bundan buyog'iga bukilmay qoldi. Juda ham uje psixologiya ketdi. Vah, ertaga jang nima bo'ladi? Ertagacha yaxshi bo'lib ketamanmi? Srazim uje ko'nglanishni boshladi. Boru qo'pol qilib aytsa kirib, xohlaganinglarcha gapiringlar, bu narsani ham tema qilib yuboringlar. Shu ichak chavog'imni ham qo'shib qisib tashladim shekilli, adashmasam. Judayam yomon holat, judayam bir kechgacha ham yomon edim. Ertalab turdim, sal yaxshi. Uje miya ketdi-da, jangga qilgan planlar, jangga qilgan narsalar. O'zi 75 kiloda tushdik. Shunda taroziga chiqib turibman, 76 dan sal yuqori, 1 kilodan yuqori olganman. Odatda jangchilar 10 kilogram, 15 kilogram jangdan keyin oladi. Misol uchun 70 kiloda tarozidan o'tadigan bo'lsa, ertasi kuni uje 84-85 bo'lib turadi. Endi esa yarim og'ir vazn toifasi o'zbekistonlik UFC jangchisi Bogdan Guskovning navbatdagi jangi tafsilotlari ma'lum bo'ldi. Hamyurtimiz 27 aprel kuni Las Vegasdagi UFC Apex Arena'sida tashkil etiladigan UFC Vegas 91 turnirida oktagonga ko'tariladi. Ahamiyatlisi Bogdan Guskovga bu safar yarim og'ir vazn toifasida UFC reytingida 11 o'rinni egallab turgan amerikalik Ryan Spinn raqiblik qiladi. Jang turnirning co-main bellashuvi sifatida tashkil etiladi. Avvalroq Bogdan Guskov liga bilan yana 4 ta jang shartnoma imzolaganini aytgan edi. Bogdan Guskov ko'mat talab qilamiz. Nima deb o'ylaysiz do'stlar, Bogdan Guskov Ryan Spinnni mag'lub eta oladimi yoki yo'qmi? O'z fikringizni yozib qoldiring. Raqib oddiy jangchi emas. Asosiy xabarga yetib keldik do'stlar. Nursulton Ro'ziboyev 30 mart kuni bo'ladigan jangga vazn to'g'irlashni boshlab yubordi. Nursulton Ro'ziboyev saunada raqibini uchratib qoldi. Videoni ko'ramiz. Ana Nursulton saunada bizni saperligim bilan saperligim bilan ko'p qoldik. Bu shamollatilibdi. All right, we just call me if you're gonna come, just give me a call. Tayyordim. Trash turibdi o'zi ham. Tenishdan chiqdi.